Buxoroda viloyat sanitariya epidemiologiya xizmati rahbari o'tkazgan to'yda kamida 60 kishi qatnashdi. Rahbar buni o'zbekchilik deb izohladi. Tashkent City hududida qurilayotgan binolarning birida yong'in yuz berdi. Gaz qo'yish shoxobchasida Labo avtomashinasi yonib ketdi. Buxoroda viloyat sanitariya epidemiologiya xizmati rahbari o'tkazgan to'yda kamida 60 kishi qatnashdi. Rahbar buni o'zbekchilik deb izohladi. Sanitariya epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi xizmatining Buxoro viloyati boshqarmasi boshlig'i Ashur To'xtayev 25-oktyabr kuni o'g'lining to'yini Buxoro shahridagi Ipak yo'li to'yxonasida o'tkazgan. Marosimda 50 dan ortiq kishi qatnashgan. Bu haqda Daryo muxbiri Laylo Hayitova xabar bermoqda. Respublika maxsus komissiyasi 15-avgustdan boshlab oilaviy tantana, to'y ma'raka va marosimlarni fuqarolarning uy-joyi va hovlisining o'zida 30 kishidan ko'p bo'lmagan, faqat yaqin qarindoshlar va ushbu tuman hududida istiqomat qiluvchi boshqa qarindoshlar ishtirokida o'tkazishga ruxsat bergan edi. 28-oktyabrda esa maxsus komissiya 1-oktyabrdan to'yxonalarda to'y o'tkazishga ruxsat bergani ma'lum bo'ldi. Bunda Sog'liqni saqlash vazirligi huzuridagi shtab a'zosi Botir Qurbonovning ta'kidlashicha, 100-200 kishiga emas, chegaralangan holda 30 kishiga uy sharoitida qilingan to'yni to'yxonalarda o'tkazishga ruxsat berilgan. Buxoro viloyati sanitariya epidemiologiya xizmati rahbari Ashur To'xtayevning ta'kidlashicha, o'g'lining to'yi bilan bog'liq taraddud 2020 yil boshida boshlangan, biroq pandemiya sababli to'y kechikib ketgan. 25-oktyabr kuni o'tkazilgan marosimda quda tomonidan 15 kishidan ortiq bo'lmagan mehmon kelishi kerak bo'lgan. Biroq to'yga kelishilgandan ko'proq mehmon kelgan. Haqiqatan ham tashkilot rahbari bo'la turib xatoga yo'l qo'ydim, tan olaman. Aslida 30 kishilik to'yda qay bir yaqiningni taklif qilishingni bilmay halak bo'lasan. Biroq bugungi kun talabi shunday. Talabga qaramay to'yga 50 dan ortiq mehmon keldi. O'zbekchilikda istaymizmi yo'qmi quda tomonidan ko'proq mehmon keldi. Ularga ket deb chiqarib yuborib bo'lmaydi-ku, deydi To'xtayev. Ma'lumot o'rnida Buxoroda avgust oyida 150 kishilik to'y o'tkazgan fuqaro 4,5 million so'm jarimaga tortilgani haqida xabar berilgan edi. Shunga o'xshash holat oy oxirida Samarqandda ham kuzatilgan. Sentyabrda Ichki ishlar vazirligi huquqbuzarliklar profilaktikasi bosh boshqarmasi to'ylarga ruxsat berilganidan beri karantin qoidalariga zid ravishda o'tkazilayotganda kamida 243 ta, shundan 7 tasi Buxoro viloyatida marosim aniqlangani haqida axborot bergan edi. Birinchi karantin davrida esa taqiqqa qaramay to'y marosimlarini o'tkazishga uringanlarga nisbatan jinoyat ishlari ham qo'zg'atilgan edi. To'y o'tkazilgan Ipak to'yxona rahbari Erkin Jo'rayev Daryo muxbiri bilan suhbatda to'yxona 80 o'ringa mo'ljallangani, viloyat sanitariya epidemiologiya xizmati rahbarining o'g'li uylangan kunda ham 80 kishiga joy tayyorlanganini ma'lum qildi. U shuningdek muxbirni marosim aks etgan videolavhalar bilan tanishtirgan. Ularda 60 chog'li odamlar ko'rish mumkin. Har kuni kunduzi bitta to'y o'tkaziladi. To'yxonada 80 dan ortiq kishi joylashtirishning imkoni yo'q, dedi Erkin Jo'rayev ushbu to'yda 150 kishi qatnashgan haqida gap-so'zlarga munosabat bildirarkan. U respublika maxsus komissiyasi tomonidan to'ylarda 30 dan ortiq odamning qatnashishi taqiqlangan bir vaqtda uning to'yxonasida bir kuni 80 kishilik marosim o'tkazilayotgani yuzasidan biror izoh berolmasligini aytgan. Erkin Jo'rayevning qo'shimcha qilishicha, uning to'yxonasida shu kungacha o'tkazilgan 80 kishilik to'ylar hozircha biror muammoga sabab bo'lmagan. Shuningdek, ushbu holatlar yuzasidan unga nisbatan jarima ham qo'llanilmagan. Viloyat davlat sanitariya epidemiologiya nazorati markazi rahbari Qambar Rasulov Daryoga Ipak yo'li to'yxonasidagi holatlardan bexabar ekanligini bildirib, sohani isloh qilish bo'yicha 2020 yil iyul oyida qabul qilingan hujjatlar sababli viloyatdagi to'ylarda 30 nafardan oshmagan kishi bilan to'y o'tkazishga ruxsat berilgani bo'yicha tavsiya xati yetkazilmay qolganini ma'lum qildi. Ma'lumot uchun Prezident Shavkat Mirziyoyevning 25 iyuldagi farmonida sanitariya epidemiologiya xizmati tashkil etilganligi munosabati bilan Sog'liqni saqlash vazirligi huzuridagi sanitariya epidemiologik osoyishtalik agentligi hamda vazirlik mahkamasi huzuridagi sanitariya epidemiologiya nazorati davlat inspeksiyasi va ularning hududiy bo'linmalarini tugatish ko'rsatib o'tilgan. Tashkent City hududida qurilayotgan binolarning birida yong'in yuz berdi.
Toshkent shahrida joylashgan Tashkent City hududida qurilayotgan binolarning biridagi qurilish jihozlari saqlanayotgan maydonda yong'in sodir bo'ldi. Bu haqda Favqulodda vaziyatlar vazirligi xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, 4-noyabr kuni soat 15:37 Toshkent shahar Favqulodda vaziyatlar boshqarmasi dispetcherlik xizmatiga Shayxontohur tumani Furqat ko'chasida qurilish ishlari olib borilayotgan Tashkent City'ning 7-lotida 6 qavatli yangi qurilayotgan binoning 3-qavatida ishchi xizmatchilarning vaqtincha foydalanilayotgan omborxonasida yong'in sodir bo'lganligi to'g'risida xabar kelib tushgan. Mazkur holat yuzasidan shahar favqulodda vaziyatlar boshqarmasi yong'in o'chirish ekipaji soat 15:42 voqea joyiga yetib borib, soat 15:52 yong'inni to'liq bartaraf etgan. Yong'in oqibatida 15 kvadrat metr maydonda ustalarning qurilish jihozlari zarar ko'rgan. Yong'indan jarohat olgan hamda vafot etgan fuqarolar yo'q, deyiladi vazirlik xabarida. Gaz qo'yish shoxobchasida Labo avtomashinasi yonib ketdi. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, 2020-yil 3-noyabr kuni soat 19:30 Toshkent viloyati Zangiota tumani hududida joylashgan metan gaz qo'yish shoxobchasida haydovchi gaz to'ldirib bo'lgach, ulagich moslamasini uzmasdan Labo rusumli transport vositasida harakatlanganligi oqibatida yong'in yuzaga kelgan. Yong'in o't o'chiruvchilar tomonidan bartaraf etilgan. Ichki ishlar vazirligi yo'l harakat xavfsizligi bosh boshqarmasi axborot xizmati xabariga ko'ra, yong'in natijasida tan jarohat olganlar yo'q. Mazkur holat yuzasidan Zangiota tumani ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi va favqulodda vaziyatlar boshqarmasi tomonidan surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Barcha haydovchilardan gaz to'ldirish shoxobchalarida xavfsizlik qoidalariga rioya qilishlarini, o'zi va o'zgalar hayotini xavf ostiga qo'ymasliklarini so'raladi.